بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مختارم عزيز لر خرمت قدمي لر قدم يلر جه خسنات كرسات كان بيت سر جان قدم الله أجر لر صاب azizlar bugunlik sana hijriy hisobda 1443 yil shabvol oyining 12 kunlari alloh taolo kunlarimizni saodatli aylasin bugungi suhbatimiz sunnatga amal qilish va bidatning zararlari borasida albatta bizning dinimizni ulug'larimizning tavsiyasi rasuli akram alayhissalom bizga shuni ta'lim berganlar biz sunnatga ergashamiz bidatdan uzoq bo'lamiz alloh taoloning oxirgi dini bo'lmish islomni mukammal va uning ahkomlarini to'kis qilib bergan allohga hamdlar bo'lsin alloh taoloning mo'min musulmonlar uchun bergan bitmas tuganmas ne'mati bu albatta o'zining kalomi payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlari ulug'larimizning so'zlari ularni hayotlari biz uchun timsol va andoza alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi azu billahi mina shaytonir rajim ana endi bugungi kunda diningizni kamoliga yetkazdim ne'matimni mukammal qilib berdim va sizlar uchun islomni din bo'lishiga rozi bo'ldim deb alloh taolo moida ma surasida marhamat qilyapti demak ushbu oyatdan bizga ma'lum bo'lyaptiki din mukammal din rasuli akram alayhissalomga yigirma uch yil mobaynida olloh islomni mukammal qilib berdi darhaqiqat alloh taolo islom dinini insoniyatga mukammal qilib berdi shunday bir mukammalki har bir zamon va har bir makonga mos keluvchi din endi biz allohning kalomiga itoat qilishlik barobarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashamiz sunnat nima sunnat bu dinda yuriladigan yo'l yo'l degani payg'ambar alayhissalomni yashagan yo'llari hayotlari so'zlari sunnat kim eng to'g'ri yo'lda yurmoqchi bo'lsa yashaydigan hayotida payg'ambarimiz muhammad alayhissalomning yo'llarida yurishligi lozim bo'ladi bu haqida payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar albatta so'zlarning eng yaxshisi ollohning kitobi yo'llarning eng yaxshisi esa muhammadning yo'lidir ishlarning yomoni yangi paydo bo'lganidir har bir bidat zalolatdir deb imomi muslim rivoyatida rasululloh marhamat qilyaptilar demak eng yaxshi yo'l muhammad alayhissalomning yo'llari u kishining hayot yo'llari qarang bu hayot shunchalar go'zal hayot yo'li ediki bashariyatning eng yomonlari bo'lgan arab xalqini insoniyatning sayyidiga aylantirdilar payg'ambar alayhissalom ularni 23 yil mobaynida tarbiya qildilar bashariyatga rasululloh o'z hayotlari bilan so'zlari bilan timsol bo'ldilar o'rnak bo'ldilar demak biz ham bugungi kunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashishligimiz lozim bo'ladi alloh taolo hashr surasida marhamat qiladi auzu billahi mina shaytonir rajims payg'ambar sizlarga nimani keltirgan bo'lsa oling u sizlarni nimadan qaytargan bo'lsa qayting albatta olloh jazosi qattiq zot deb marhamat qilyapti demak payg'ambar nimaga buyurgan bo'lsa o'shani olishimiz kerak rasululloh bizni nimadan qaytargan bo'lsa qaytishligimiz kerak mana bu ollohni tavsiyasi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni biz o'zimizga timsol qilishligimiz kerak anas roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar ey bolam agar ertayu kech birovga nisbatan qalbingda g'illu g'ash bo'lmasligiga qodir bo'lsang shuni qilgin dedilar so'ngra yana ey bolam shu mening sunnatimdir kim mening sunnatimni tiriltilsa batahqiq menga muhabbat qilgan bo'ladi kim menga muhabbat qilgan bo'lsa men bilan birga jannatda birga bo'ladi deb marhamat qildilar ey bolam deb murojaat qilishlari anas ibn anasm bolaliklaridan go'dakliklaridan payg'ambarimiz alayhissalomning xonadonlarida xizmat qilardilar go'dak bola edi ey g'ulom ey bolacha yoki yaxshi ko'rib ketsalar ey bolam deb payg'ambarimiz alayhissalom murojaat qilardilar demak anas ibn molikka e, kim mening sunnatimni tiriltirsa menga muhabbat qilibdi kim menga muhabbat qilsa u men bilan jannatda birga bo'ladi deb rasuli akram alayhissalom marhamat qilyaptilar demak azizlar rasulullohga bo'lgan muhabbat nima bilan bo'ladi rasulullohning sunnatlariga ergashish bilan bo'ladi muhabbatning isboti bu sunnatga ergashish rasulullohni har bir sunnatlarini yaxshi ko'rish hayotimizga tatbiq etish bilan birga bo'ladi Hazrat abu Hurayra radhiyallohu anhu dan yana bir hadis rasuli akram salom qabrsonga kirdilar va ve salom berdilar assalomu alaykum ahla diyar minal ey mo'min qavmlar diyori albatta biz ham sizga qo'shiluvchimiz birodarlarimizni ko'rmoqni xush ko'rdim dedilar shunda sahobiylar ey ollohni rasuli biz birodarlaringiz emasmizmi deyishdi işte. sizlar sahobalarimsizlar birodarlarim hali hanuz kelganlaricha yo'q dedilar ey ollohni rasuli o'z ummatingizdan hali hanuz kelmaganlarini qanday taniysiz deb so'rashdi aytingchi bir <laughs> odamning qop qora <laughs> otlar <laughs> ichida otlari oppoq otni qanday tanishligi mumkin dedilar <laughs> albatta ey ollohni rasuli qop qora otlar ichida bitta oq otni har kim tanib oladi deganlarida albatta ular hali men ko'rmagan mendan keyin keladigan ummatim ularni tahoratning asarlari yuzlarida qo'llarida oyoqlarida porlab turgan hollarida men ularni tanib olaman men ularni hovuz ustida kutib olaman ogoh bo'lingki albatta bir guruh odamlar <laughs> mening hovuzimdan xuddi qochgan tuyani qaytarilganidek qaytariladilar <laughs> deb marhamat qildilar ya'ni kelayotgan tuyani yoki otni qaytaradigan odam uni burib yuboradiyu xuddi shunday hovuz sari kelayotgan ummatni ba'zi birlarini farishtalar yo'lini to'sib mening hovuzimdan qaytaradilar men ularga bu yoqqa kelinglar deb nido qilaman shunda ular sendan keyin o'zgarib ular sening yo'lingdan o'zgarib ketganlar deb farishtalar tomonidan menga nido bo'ladi sening yo'lingdan ular o'zgarib ketgan sening yo'lingda yurmagan ular boshqa yo'lni tutib ketganlar deb farishtalar ularni yo'lini hovuzdan qaytaradilar unday bo'lsa halok bo'lsinlar halok bo'lsinlar deb men nido qilaman deydilar azizlar bu yerda mana hovuz haqida ya'ni kavsar hovuzi haqida so'z ketyapti har bir payg'ambarga hovuz beriladi har bir payg'ambarning hovuzining ichida muhammad alayhissalomning hovuzi eng katta hovuz bo'ladi rasuli akram alayhissalomning hovuzlari kavsar hovuzining suvi sutdek oppoq bo'ladi muzdek sovuq asaldan shirin mushukdan ko'ra xushbo'y u juda keng bo'ladi bo'yi bilan eni barobar bo'ladi imomi termiziy rivoyatida rasululloh aytadilar har bir payg'ambarning hovuzi bor payg'ambar, paygambar alayhissalomning hovuzlari eng kattasi eng shirini eng odami ko'p keladigani deb marhamat bo'lgan demak azizlar rasuli akram alayhissalomning hovuzlariga har bir ummati muhammad rasulullohning hovuzlaridan suv ichishga kela boshlaydi lekin shu ummatning ichidan ba'zi birlarini farishtalar xuddi otni tuyani yo'lini to'sgani kabi ularni yo'lini to'sib boshqa tomonga yo'llab yuborishadi nimaga deb so'raganlarida rasululloh ular sizning yo'lingizdan yurmagan ular boshqa yo'lni tutib ketgan ya'ni bidat yo'lini tutib ketgan sunnatga yurmagan Rasulullohning sunnatlarini ushlamagan ular bidat yo'lini tutib ketgan deb farishtalar tomonidan nido bo'lganda de, unday bo'lsa ular halok bo'lsinlar halok bo'lsinlar deb ularni ketidan rasululloh men nido qilaman dedilar. Dar haqiqat azizlar mana shu dunyoda sunnatni tutmagan bidatni ushlagan odam ahvoli mana shunday bo'ladi boshqa bir hadisda yana hazrati abu hurayra roziyallohu anhudan marhamat bo'ladi sarvari koinotdan marhamat bo'lyapti ummatimning barchasi jannatga kiradi lekin bosh tortadiganlar kirmaydilar deb marhamat qildilar ey ollohnin rasuli bosh tortadiganlar kimlar deb so'rashdi kim menga itoat qilsa jannatga kiradi kim menga osiy bo'lsa albatta do'zaxga kiradi deb marhamat qildilar demak payg'ambarga itoat qilgan odam kim sunnatni ijro qilgan odam sunnatga yurgan odam kim mendan bosh tortsa degani sunnat qolib bidatni ushlagan odam albatta do'zaxga kiradi deb rasululloh marhamat qilganlar azizlar hanafiy mazhabining muhaqqiq olimlaridan mulla ali yulqoriy aytadilar islomda bir fikr o'ylab topsa kimki avval payg'ambar alayhissalomni hayotida bo'lmagan sahobalarni hayotida bo'lmagan tobiin tabaa tobiin ulug'larni hayotida bo'lmagan islomda bir fikrni o'ylab topsa qur'onda ham sunnatda ham ochiq oydin lafziy munosabat ijtihod unga asos bo'lmasa mana bu bidat bo'ladi deb u zot marhamat qiladilar hojar as aytadilar <laughs> dinni soxtalashtirib buzishdan asrovchi hadislar jumlasidan bo'lgan muhim qoidani o'z ichiga olgan asoslarga ega bo'lmagan dinda hech bir savobga ajrga ega bo'lmagan xurofiy bir fikrlar bilan odamlarni savob deb turib yaxshi yo'l qolib bidat yo'liga chorlashlik dindagi eng katta xatar deb bu zot marhamat qiladilar azizlar biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga ergashishligimiz lozim bo'lishligi rasulullohning so'zlariga aqvollariga afaollariga iqrorlariga ge ergashishimiz kerak afaollari rasulullohni fe'llari hayot mobaynida rasulullohni yigirma uch yil mobaynida qilgan ishlari qanday ovqatlandilar qanday uxladilar oilada qanday munosabatda bo'ldilar do'stlariga qo'shnilariga bu rasulullohning afollari ahvollari bizga rasululloh tillari bilan aytgan ko'rsatmalari iqrorlari sahobalar tarafidan bir ish qilingan rasululloh buni rad etmaganlar lekin rasululloh o'zlari qilmaganlar qilmagan bo'lsalarda rad etmagan sahobalar qilgan mana bu narsani biz sunnat deb qabul qilamiz sunnatning ziddi bu bidat bidatchi odam sunnatga bormaydi sunnatni xush ko'rmaydi sunnatni mahkam ushlagan odam bidatga qadam bosmaydi bidatga qarshi turadigan eng qattiq bu hanafiy mazhabi bo'ladi imomi azamchalik bidatga qattiq turadigan odam bo'lmagan mushtahidlarni orasida de. demak hanafiy mazhabi bidatga juda qattiq bo'lgan bidat degani badaa fe'lidan olingan bo'lib o'xshashi bo'lmagan yangi narsani paydo qilish diniy aqidalarga kiritish o'rinsiz bir holatni yuzaga keltirish bu bidat deyiladi xurofot degani nima degani imomi ahmad ibn Hanbal o'zlarining musnat asarlarida keltiradilar bani uzro qabilasida ular johiliyat davrida quyoshga sig'ingan shu qabila bir kuni shu qabiladan bo'lgan xurofa degan odam jinlar shu odamni o'zlari yashaydigan makonga olib ketadilar va yashash tarzlari bilan tanishtiradi jinlar olib kelib yana qavmiga tashlab ketishadi jinlar haligi odam ya'ni xurofo ko'rgan kechirganlarini jinlarning hayotiga doir bo'lgan ko'rganlarini o'zining qavmiga aytib beradi lekin uning aytgan gapini qavmi ko'tara olmaydi buni eshitganlar xurofani aytganlarini aqllariga sig'dirmaydilar shu bois insonlarni aqliga sig'maydigan bir ish bo'lsa islom olamida shunaqa bir qovul so'z shakllanib qoldi xurofot deb o'sha aslida xurofo aytgan so'zga qavmi aqli sig'maganligi uchun ular u narsaga ishonmaganligi uchun hayotlarida yangi bir gap paydo bo'lganligi uchun xurofoning gapi degan so'z shakllanib qoldi va bugungi kunda boshqa musulmon xalqlarning orasida ham bid'at xurofot degani aqlga sig'maydigan hayotda bir yangi paydo bo'lgan so'z degan ma'no shakllanib qoldi bidoat payg'ambarimiz alayhissalomning davrlarida bo'lmagan narsani amalga oshirish deb alloma iziddin abdusalom shunday ta'rif beradilar demak ibodatlarda asri saodati uchramagan balki keyinchalik dinda yangi paydo bo'lgan narsani islom hayotida demak bidoat deyiladi bidoat o'z o'rnida azizlar ikkiga bo'linadi bidati hasana bidati sayyi'a. bidati hasana masalan hazrati umar roziyallohu anhu bir qorining ketidan ya'ni ubay ibn kab Ka qorining ketidan 20 rakatlik tarovih namozini joriy qildilar bu bidat shuni joriy qilganlardan keyin ummat sahobalar ubay ibn kabning ketidan bitta jamoa bo'lib tarovih namozini yigirma rakatli namozda hatm qila boshlashdi va hazrati umar qanday ham yaxshi bidat bo'ldi deb marhamat qilganlar demak mana bu bidati hasana yaxshi bidat masalan madrasalar tashkil etish rasulullohni zamonlarida madrasa degan gap bo'lmagan bugun endi mana asrlar o'tib shunga ehtiyoj tug'ildi madrasalarda talabalar dars oladi bugungi kundagi ahli ilmlar ulamolar hammalari madrasada ta'lim olganlar madrasani tashkil etish bu bid'at rasulullohni davrlarida bo'lmagan lekin bid'ati hasana shunday bidat borki bidati sayyia yomon bidat bunday bidat bu zalolat odamlarni shariatdan burish ulamolarimiz bidati hasana bid'ati sayyia o'rtasini ajratib olish uchun bu mezon shariat qoidalari deyiladi sunnat demak sunnatga mos kelmagan narsa bidat bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida bo'lmagan savob bo'lmagan har qanday narsa bu bidati sayyia bo'ladi musulmon odam bidati sayyiadan ogoh bo'lishi kerak payg'ambarimiz alayhissalomdan yana bir hadis bor mendan keyin unutilgan sunnatlardan birini kimki amalga tadbiq etsa so'ng undan keyin odamlar unga amal qilsalar u uchun o'shanga amal qilgan kishilarning savobicha savob beriladi va bu ularning savobidan biror bir narsani kamaytirmaydi dedilar kim olloh va rasuli rozi bo'lmaydigan bir bidatni paydo qilsa qancha odam shu bidatga qadam qo'ysa shuncha odamning gunohi bidatni paydo qilgan odamga yoziladi deb imom ibn moji rivoyatida marhamat bo'ladi azizlar bugungi kunda har bir harakatimizda to'ylarimizda ma'raka marosimlarimizda janoza tadbirlarimizda afsuski azizlar bidatlar uchramoqda bugun bidat qildik biz hayit namozini azaga aylantirdik bayram qilish kerak bo'lgan kunni biz shahar aylanib fothoxonligi bilan yana o'sha eski azalarni qo'zg'ashni bidatga aylantirdik xulosatul fatavo kitobida shunday bir ko'rsatma bor musibat yetgandan keyin uch kun ichida odamlarga ziyofat qilib berishga ruxsat etilmaydi chunki ziyofat xursandchilik kunlari uchun qilinadigan tadbir deb marhamat qilinadi uch kunni ichida qiladigan odamlar bor shuncha tushuntirsak ham endi yani uzoqdan kelgan boshqa viloyatlardan kelgan qarindoshlari bor o'shalar endi ko'rib ketishi kerakdeb voy birodar uch kunni ichida qilinmaydi bu dasturxon yozilmaydi tadbir qilinmaydi desak baribir mana shu ishlarga rag'bat qilishadi Hanafi mazhabida aytiladiki ta'ziya 3 kun janozada ishtirok eta olmagan kishilar uchun 3 kun ichida ko'ngil so'rash hamdardlik bildirish ta'ziya izhor qilish uchun 3 kun belgilangan lekin 3 kun o'tib keyin kelib mayit sohiblarining yarasini yangilamasin shundagina va'da qilingan savoblarga ega bo'linadi deb marhamat qilinadi janoza bo'lib o'tganiga uch oy bo'lgan endi shu hayitda o'tirmasak bo'lmaydi deb turib eshikni ochib biz yana taziya qilamiz o'tib ketishdi ular bir oy oldin ikki oy oldin yana ta'ziya qilib bir birimizga hamdardlik bildirishlik azizlar dinimizda yo'q ayollar mushkul kshod bibi speshanba degan tadbirlarni o'tkazishadi yoki shunday bidatlar borki ikki hayit orasida to'y qilib bo'lmaydi degan shunaqa bir bidatlar bor safar oyida safar qilib bo'lmaydi to'y qilib bo'lmaydi deb ro'za oyida tuxum yeb bo'lmaydi degan gaplar bor o'lik chiqqan xonadonda sumalak halim pishirib bo'lmaydi baliq yesa ramazondan oldin jig'ildon toza bo'ladi degan bidatlar bor bidatlar to'ydagi bidatlar yo'q joydan o'zimizga bo'lgan yuklar bizni hayotimizni izdan chiqaryapti abdulla qodiriyni bir asarlari bor baxtsiz kuyov degan yetim bir yigit voyaga yetib otasidan qolgan bir hovli bo'ladi shu yigitni qarindoshlari uylantirmoqchi bo'lishadi bir qizga xaridor bo'lib sovchi qo'yishadi endi qarindoshlar endi to'y to'yday bo'lsin boshqalarni oldida bizni yuzimiz yerga qarab qolmasin bizni kimdan kamimiz bor deb turib boshqalarning barobarida yetimni to'yini o'tkazish uchun yetimni otasidan qolgan uyini garovga qo'yib pul olishadi kuyovni yetim bolani to'yini chiroyli qilib endi dabdaba bilan o'tkazishadi oradan bir necha oy o'tgandan keyin haligi sudxo'r pulini talab qiladi pulini berolmagan yetimni uyini olib qo'yadi baxtsiz kuyov uylanaman deb orzu havasga erishaman deb qiyin bir <laughs> hayotga tushadi hech bir chorasini topmagandan keyin yigit kuyov yangi kuyov o'zini osib o'ldiradi yaxshi ko'rgan bu yigitni holiga achinib yaxshi ko'rganidan kelin ham chidolmasdan o'zini osib o'ldiradi abdulla qodiriy yuz yil oldin demak bizni yo'q joydagi orzular to'ydagi dabdabalar hashamatlar bizni mana shunaqa ahvolga tushiradi ichimizdagi ba'zi bir mana shunaqangi bir tahlikali holatlar yo'q joydagi orzular sababidan deb bu kishi baxtsiz kuyov ki asarida mana shu narsani aytadilar ayub saxtiyoniy aytadilar bidatchi o'z bidatida qancha tirishsa ollohdan shuncha uzoq bo'ladi deb u zot marhamat qiladilar azizlar bidatlardan uzoq bo'lishimiz kerak ayollar bir gapni aytsa ustozlardan so'raylik ustoz shu ishni qilsak to'g'ri bo'ladimi shu dinimizga muvofiqmi mu, munosibmi mu? deb turib so'rashimiz kerak kimki bidatga rag'bat qilsa amallari xabata bo'ladi bekor bo'ladi shaytonning yaqinlashuvi sodir bo'ladi ollohdan uzoqlashish paydo bo'ladi uning oldidagi ishlarida haq bilan botinning aralashib ketishi sodir bo'ladi islomni yaxshi bilmaganlarning nafratining paydo bo'lishiga sabab bo'ladi shuning uchun u bu dindan deb sunnat bo'ladi savob bo'ladi deb dinda yo'q narsani qilishlik albatta bu dinga bo'lgan katta bir xatar azizlar alloh taolo har birimizni bunday illatlardan uzoqda bo'lishligimizni o'zi nasib aylasin haliyam biz ko'p bidatlardan xalos bo'ldiku uch kunlab o'tirishardi hayitlarda safar oyida umuman to'y qilishmas edi marhum chiqqan xonadon borib kechasida shomdan keyin borib qabrni tepasiga olov yoqib kelishardi keladigan kelinni uyga olib kirishdan oldin olovni atrofida aylantirib keyin uyga olib kiriard haliyam bu juda katta katta bidatlardan uzoq bo'ldik lekin dinimizga xilof bo'lgan bu ishlardan uzoq bo'lishimiz kerak bu o'zimiz uchun qiyinchilik farzandlarimiz uchun juda qiyinchilik ayniqsa to'ylarimizdagi bidatlar yo'q narsadagi orzu havaslar qalin puli sut puli qayerdan chiqdi bu sut puli degan gap mana kelin olayotganlar yo qiz uzatayotganlar man bir holatda ishtirok etib qoldim konvertga solib sud puli deb beryapti endi indamadim keyin tushuntirdim o'sha odamni chaqirtirib sud puli qanaqa qilib ikki yil emgan bo'lsa sutini pulini berish o'shani haqqini ado qilishmi yo'q shariatda bunaqa narsa yo'q qalin puli yo'q bunaqa narsa mahr bor mahrga e'tibor bermaymiz mahr esda yo'q kuyov bolani esida yo'q lekin qalim puli joyida sud puli joyida mahr o'zi asli asosiy narsa nikohni bitta sharti bu mahr azizlar bugun ko'rdikmi mana shu mahrga e'tibor bermaymiz boshqa narsaga e'tibor qilamiz shuning uchun muammolarga giriftor bo'lamiz sunnatni o'rganaylik azizlar payg'ambar alayhissalomni siyratlariga suratlariga sariratlariga ergashishimiz kerak surat rasulullohni suratlari qanday edi qanday chehrada edilar qanday tabassum bilan yurardilar salom bilan yurardilar salom yo'q hozir yoshlarda mana kuni kecha turibmiz otaxonlar bilan masjidni hovlisida peshindan keyin turibmiz uchta to'rtta otaxon masjidimiz xodimlari bu buyoqda ustalar ishlab turibdi oldimizda tu ularga qarab turguvndik bir yigit o'tib ketyapti qo'lida misvok yuzida sunnatni alomati bor oldimizdan ikki qadam o'tib ketyapti na salom bor na bir ehtirom bor a e bu sunnatku salom berish rasulullohdan sunnatku chehrani ochib tabassum bilan yurish bu sunnatku ki bu kim bo'lsin hurmat ko'rsatish bu sunnatku shu yerda assalomu alaykum desa sunnat bo'lardi ajir bo'lardi hormanglar ustalar desa ko'ngil so'rash bo'lardi qani bu sunnat qani bu odob axloq shuning uchun azizlar odobga e'tibor qilaylik sunnatga ergashaylik mana yani shu ulug'larimiz bizni bugungi kungacha yashab o'tgan ulug'larimiz ulamolarimizni hammalari sunnatni juda juda chiroyli o'rniga qo'yishgan Rasulullohning sunnatlari tabassum bilan juda jiddiy bo'lib yuradi ba'zi birlar nikohda shunday xo'mrayib e, ey. sal chehrangizni şey oching o'g'lim deyman siz to'y siznikiku axir gapiraman men shu nikohda jiddiy bo'lib o'tiradi-da bir bir narsadan ko'ngli to'lmayotganda odam sal tabassum bilan o'tirish kerak-da. rasululloh sallallohu alayhi va sallam chiroyli chehradan yaxshilikni izlanglar deganlar chehradan o'zi ma'lum bo'ladi xursandchilik holatda o'rinda xursand ko'rinish bu sunnat bu sunnat bu rasululloh nim tabassumda yurganlar birinchi salom berganlar mana shunday bo'linglar yigitlar tabassum bilan yuringlar birov bilan ko'rishganda birodaringga tabassum qilishing bu ham ehson deganlar rasulullohdan bu sunnat azizlar kim bu deydi qo'rqib ketasiz telefon qilsangiz alyo deydi assalomu alaykum deng assalomu alaykum labbay bu sunnat bo'ladi savob olasiz haligi odam boshqacha kayfiyatda qilayotgan bo'lsa sal xovridan pastga tushirasiz assalomu alaykum telefon qilasiz 8 yosh bir bola oladi kim bu deydi keyin salom berasiz assalomu alaykum baribir salom beradiku keyin salom beraylik azizlar assalomu alaykum salom bo'sin xo'mrayib yurish bu bidat bidat johillarni bidati bu bir kulinglar chiqqan umringlar ziyoda bo'lsin doim chehranglarda mana shunaqa tabassum xursandchilikni alloh nasib aylasin azizlar bir qancha duo so'raganlar bor sherzod xo'ja aka xonadonlariga farzandlariga hoja onalarni haqlariga duo so'radilar alloh taolo yaxshiliklarni ato ilasin yaxshi bir akalarimiz rustam aka said akbarxon muhammadiy ukalarimiz bu yigitlar ajoyib shifokor yigitlar ko'z sohasi bo'yicha yangi yangitashmiy tarafda xususiy klinikada ajoyib bir xalqimizga manzur bo'ladigan ishlarni qilmoqdalar hammalarini alloh umrlariga ishlariga xonadonlariga barakot bersin alloh taolo kelgan aziz mehmonlar hammanglarni xonadoninglar nurga to'lsin barokotga to'lsin o'ylagan barcha xayrli maqsadlarimizga muvaffaq aylasin sunnatga rioya qilib rasulullohni yaxshi ko'rib sevib suyib bidatdan uzoqlashib يا شبر مقام دا يرشمزن الله حمّل رمز جنسيبا يلسن اللهم, اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين